Assalomu alaykum. Biz qayerga keldik dadam bilan? Shashlik yeyishga, Baxtiyor akaga. Mana. Shashlik yeyapmiz mana dadam bilan. Birinchi qiyma bilan do'lma, keyin qanaqa go'sht keladi hozir. Baxtiyor akani bilasizlarmi qayerda? Shunday корзинка ni orqasida. Orqasidagi shashlik, подвал shashlik bilasizlarmi? Zo'rda shashligi, har doim kelamiz mana dadam ikkalamiz. Mana baliqlarimiz ham keldi. Oling, dada, qaysi birini? Mana. Mazza qilib yeymiz, o'rtoqlar, mana baliqlarimiz ham keldi. Qo'y go'shti nimalarimiz ham keldi. Mazza qilib. Aha. Mayli, dada, yoqimli ishtaha. Mazza qilib yeymiz. Kelinglar, o'rtoqlar. Mana bismillah. Mana. Qo'y go'shti shashliklarini ko'ring. Bu baliq, mana qo'y go'shti. Ha, qo'y go'shtlari ko'ryapsizlarmi qanaqa zo'r? Angrenga kelganda ana shu Baxtiyor akaga kiringlar, mazza qilib yeysizlar mana. Baliqlari ham чёткий qilingan. Mana ishtahani ochadigan вообще zo'r qilingan. Mana nimalari ham. Mazza qilib yeysizlar, o'rtoqlar, kelinglar. Maslahat, короче.